shuni tugatib olamiz. Buni nima deb qo'yaman? Shadow deb yozib qo'yaman. Soya. Xo'p. Buni nima qiluvdik? Pastga tushiruvmidik? Nima ish qilgandik? Pastga tushirgandik biroz, to'g'rimi? Ha, men biroz 2 marta, ya'niki 10 piksel emas, 20 piksel pastga tushirdim. Shiftni bosib 10-10dan yuradi dedik-ku, 10-10 pikseldan yuradi. Shuna qilib bosib oldim. Shadowni o'zida men bu yerdan filtrdan Gaussian blurga o'tib olamiz, blurdan. Keyin ana undan keyin soya holatiga keladigan darajada ko'proq qilib turib atrofga tarqatamiz, to'g'rimi? Kırı beş bölüler eken ağzı. Yok yok, kopayı ketken ağzı, çüntüren ona. Bu oldu, ben 50 kıldım hali. Okey'ni bastık, bana soyanı veri aldık. En benim aklımız ise soya cüdeyim küçülü, kara rengi bulup duruyor yani, cüde tok bu yani için. Birinchi anusini opacity'ni pasaytiraman. Chunki masalan xato bo'ladi ishimiz. Mana pasaytirish darajasiga bir e'tibor qarab turamiz. Qanchalik pasaytirish kerak? 30 qilib ko'raman. Endi miqdoriga qarab turib qilishimiz kerak-da hamma narsani. 30 qilsam normal chiqar ekan. 30 qilsam normal. Agar endi 30 dan oshishni boshlasa, anu bezor qilishni boshlaydi-da, anu atrofidagi dizaynlarni xunuk ko'rsatib tashlaydi. Mana 30 qildim. Ikkin biroz pastga berilganligi ham sezilyapti, ko'ryapsizlarmi? 35 bitta berib ko'raychi, hozir qanday chiqar ekan. 35 ham yaxshi ko'rsatyapti. Mayli, 35 tursin. Shadowni berib oldim. Endi xuddi shu shadowni nargilariga ham xuddi shu stilda berib olaman. Bu yoqqa bitta papka tuzaman, uning ichiga 1, ya'ni mokap 1 ning ichiga. Xo'sh, buni ichiga nima degan papka bo'ladi? Effects degan papka bo'ladi. Mana shu yerda o'zida bitta narsa qolib ketdi. Nima qolib ketdi? Kim aytadi? Men buni tekshirib ko'rmadik. Hozir bittada hammasi o'zgaradimi yo'qmi, shuni tekshirishimiz kerak edi biz. Okni bosdik, ochdik. Xo'p. Hammasi o'zgaradimi yo'qmi, shuni tekshirishimiz kerak albatta. Surat tashab ko'ramiz. Surat tashadik. Enter bosdik, Ctrl S sahna int qildik. Endi bitta o'tib ko'ramiz. Videoga olyapsizmi? Yo'q. Yo'q, olyapti, olyapti. Xo'p, hammasiga tushdi. Ko'rdingiz, ishlayapti, ya'niki biz qilgan narsa. Chunki nimaga desa, anu asosidan ko'payib olganligimiz uchun, anu biz chizgan rektangul bitta edi, rektangul bitta edi, eslanglar. Biz anu rektangulni bitta chizdikda, keyin uni anunga aylantirdik. Nima deydi? Smart obyektga aylantirdik. Biz rektangulni o'zini ko'paytirib tashlamadik-ku. Shuning uchun rektangul asos bitta bo'lib qoldi. Ana ular smart obyektlar soni ko'p. Ya'ni 3ta smart obyekt bor, lekin aslida rektangul bitta. Ha, ha, ya'ni misol uchun manoning ichidagi rektangulni, manoning ichidagi rektangulga o'tsam ham o'sha rektangulga o'tadi, bunisi ham o'sha rektangulga o'tadi. Rektangulni nomini mana mana shu bitta mana shu mokap 1 degan, mana shu mokap 1 degan rektangul bor ichida bo'ldi. Hammasida shu rektangul turibdi-da, ya'ni tushundingiz? Ano smart obyektdan ko'payib bo'lgani bilan smart obyekt bitta rektangulga borib turib ulanib qolgan, ya'niki bittaga bog'lab qo'yilgan, o'shanga boraveradi. Tushundingiz? Agar biz boshida rektangullarni ham har bittasi uchun alohida-alohida qilganimizda, ularga kichikroq, bunisiga kattaroq qilib turib 3ta rektangul qo'yib chiqqanimizda, keyin ularni smart obyektga alohida-alohida o'girganimizda 3ta alohida narsa bo'lardi. Tushundingiz? Agar alohida qilmoqchi bo'lsak, alohida rektangul tuzishimiz kerak. Tushundingiz? Shartini. Xo'p. Aha. Ana endi ham ikkitaga ham soya berish kerak, to'g'rimi? Xo'p, shunday qilamiz. Deylik, men buni nomini Xo'p, ana endi
Bularga ham soya berib olamiz. Bularga ham soya berish uchun bitta Ctrl G tugmasini bosib bitta papka tuzib olaman. Mana papkani hozir bu yoqdan emas. Birinchi soyani o'zidan o'qib olaylik. Xo'sh, o'zidan bitta kopya oldik, ko'rdik-ya boyagi uslub bilan. Xuddi shunaqa qilib bitta layer tuzdim. Layerni nima qildim? Edit bo'limiga o'tdim-da, fill'ga o'tib uzun kollarda kara true'du koyduk ki baya çünkü. Okey'ni bastım bana bitti kara. Bakalım. Ha böldü böldü üstüge çıkıp attı tamam. Deselect kıldım bana. Hop 1 2 1 aha. Karayla bana 1 2 deyip durup basket aşağıdım. Yanı geyen biraz çıktı ki. Ben şundan sen sal kopra çıkaramız. Karayla yanı geyen az. Yanı geyen 1 kıp koyamam hem de. Basket 2 yanı 1 çıkardım. Tushunilayinga. Bu yoqqa ham xuddi shu uslubni qo'llayman keyin. Nomini nima dedik? Shadow. Ctrl G bitta papkaga tuzdik. Effects. Nima uchun mana shuni papkaga qilib ketyapman? Bizning ishimiz realni mokab bo'lishi kerak. Biror kishiga berganimizda ishimiz tartibda, tushunarli bo'lishi kerak. Ya'ni agar biz mana shu hozir qilgan shu paytgacha qilgan ishlarimizdagi papkalarga olib, nomlab ketmaydigan bo'lsa, o'zimiz ham adashib qolamiz. Ish qancha kattalashib borgan sari shuncha murakkablashtirib tashlaymiz. Kasha bo'lib ketadi. Dizaynda maqsad o'zi tartib. Ishimizni ham tartibli qilib borishimiz kerak shuning uchun. Xo'p, papkani ichiga kirib, shadowga o'tib, endi filtrga o'tamiz. Keyin mana bu yerdan Gaussian blurga yoqamiz. Gaussian blur boy 50 turdi, 50 turganligicha turaveradi mana. Keyin necha beruvdik? 35 beruvdik. 35 ko'plik qiladi bunisiga. Bunisiga biroz kamroq beramiz. 25 berib ko'raylik-chi. Yo, bu ham ko'proq olgan. Chunki orqa foni Mamlet o'zi qora bo'lganligi uchun deylik, bir-biriga, ya'niki ikkita qora rang bir-birini to'qlashtirib yuboradi. Shuning uchun sal biroz kamroq bersa ham bo'ladi. 20 tak 16 mali 20 berdim bana. Xo'p. Endi uchinchisiga ham xuddi shu ishni qilaman. Uchinchisiga ham mana shuni belgilab, bundan bitta nusxa olamiz. Fil bilan qoraga bo'yab olaman, tagiga tushiraman. Shadow deb yozaman. Deselect. Xo'sh. 1 2 1. Mana shunaqa narsa qildik bunda. Xo'p, Ctrl G ni bosdim. Effects. Xo'p, shadow dozini belgiladim. Filtrga o'tdim, Gaussian blur. Bo'ldi. Avtomatik o'sha nastroykasida turgandi-da, mana shuncha ichiga kirib o'tirmadim. Mana bu yerda bir marta qilingandan keyin mana bu yerda tepada tezkor anov bo'lib turib funksiya bo'lib tepaga chiqib qoladi mana shunaqa. Shuning uchun bittada bosib qo'ya qoldim. Keyin mana buni 20 ga qo'yib yuboraman. Bu tarafdagini ham mana. Hozir mana mana shunaqa narsa chiqdi, to'g'rimi? Xo'sh, ana endi ha, endi orqadagilarni blur qilamiz. Ha, effect ichida o'sha yoqda blurni ham qo'shib qo'yaman. Yana mana shundan nima qilaman? Bitta kopya olaman. Kopyani effect ichiga solaman. Shunaqami? Effekt ichiga solaman, lekin buni nima qilaman? Effektni ustiga chiqarib qo'yish kerak edi, to'g'rimi? To'xtanglar. Bitta ish qilish kerak mana shu yerda. Mana bu ikkalasidan bunaqa qilamiz, qaraylik. Mana bu ikkalasi ikki xil alohida narsa-yu. Hozir aytaman. Agar buni birlashtirib olsak, mana bu o'zgarmaydi. Hozir bunaqa qilsa bo'ladi. Mana bu gruppa qilamiz. Najot ta'lim sizni motion grafika va video montaj kurslariga taklif etadi. Ushbu kurslarda siz Adobe After Effects va Adobe Premiere Pro dasturlari orqali video montaj asoslari, video montajda materiallarni kesish, kadrlarni to'g'ri joylashtirish, ovoz bilan tasvirni moslashtirish, maxsus effektlardan foydalanish, motion grafikali video tayyorlash, sohaga oid bo'lgan asosiy va muhim ma'lumotlarni o'rganasiz va amaliyotda qo'llaysiz. Kursni muvaffaqiyatli tamomlaganingizdan so'ng sizga sertifikat beriladi. Eng yaxshi o'quvchilar ishga taklif etiladi. Telefon 99 828 0011.
Ha. Yo, bo'ldi, tushunarli. Gruppa ham qilish shart emas. Gruppa qilishda o'zi xato bo'ladi. Mana biz bitta ish qilamiz, munaqa. Mana bu ikkalasidan bitta nusxa ko'chirib olaman. Mana shu ikkalasidan mana Ctrl J qilib turib bitta nusxa ko'chirdim. İkalasını birleştirdiğim variantını hem kılamam. Şunaqa mı? Yok. Haa, mokab okşamaydı onda. Doğru. Ona kadar... Yok. Hazımdan bitti, yolunu bilip durup ben. Proste, o, anu, resursu kopaytırışını halama yapam. Misal için... Ha, az. Bular kecha boshlaydi. Ammo qasdagidir, bu boshqaram yo shop qilgan rasmimizmi? Hoz. Birinchisi bu kapozani qildim. Mhm. O'sha o'lchamdagi go'yxona, bilurib, Instagram interfeysi ham ber. Ikkita bo'ldi. Ikkita bo'ldi-a? Ha, yo bitta ham qilsa bo'ladi, Bitta o'ylab ko'ray-da, yaxshiroq usuli bo'lsa, shunaqa qilamiz. Men o'ylaganim men bu edi. Men misol uchun gruppa qildim, mockup deb yozib qo'yaman, mockup. Misol uchun mockup deb, men shuni o'zidan nusxa ko'chirib, mana. Keyin delik mockup blur deyman buni. Yoki shunday blur deb qo'ysa ham bo'ladi. Buni effects ichiga solib Ki effects'ti bana tepeyi kotarsay. Hudu biz hal edigen nasıl çıkardı? Ben bu ikalasıge yani ki Allah'ı da bulur bir koyulsa yani ki umumi. İkalasıge Allah'ı da berişem şartlamaz. Papkan özüge berişem olaydı adaşmasam. Filtre de özüge... Ya berib olmasak ya. Ha. Bulur da berib olmasak. Ne ödeyiz? Bir tatlı alayım. Az. Bu da öyle yapalım ben şimdi. Agar men bundan qilib turib ikkalasini bitta qilib yuborsam, qan to'xtalatib bitta mail chiqib ko'raychi, agar anusi buzilmaydigan bo'lsa. Ha. Oz. Merch yoki smart obyekt, o'sha ikkalasidan bittasi to'g'rilab berish kerakdi. Smart obyekt qildim. Endi suratni bitta o'zgartiraman hozir. Mockup 1 ga o'tamanda, suratini bitta o'zgartiraychi. Nima bo'lar ekan? Suratimni qanday o'zgaryapti? Yo, prosta unday chappa qilib qo'yaman, bo'ldi. Ha, mana bunda qolib ketyapti, ha? Ha, bu qotyapti. Demak, bu ikkalasini ushlab, shonchaning tugmasini bosib, mail chiqib ko'raman bitta. Ya merch qiyanda o'zi anov bo'lib ketdi, bo'lmas ekan. Raster bo'lib ketib qolyapti-da. Ha, ikkalaviga addelni bir xil blur berib olish kerak ekan. Aha. Shu, shunaqa qilamiz ekan-da mana. Eng yaxshi variant endi mana shunaqa qilamiz, boshqa yo'l yo'q. Ha, shuni men buni aytayapsizmi? Az topu. Ha bu koptu biz neçi beri atı değil mi? İki mi üç mü beri atı değil mi? Ha hazır rasımlı tarla yiyem ben de. Oho. Necha berdilar sizlar taxminan? 2.5 berdim. Yo'q, men. Sizlar deb. Xo'p, mana 2 3 berdim. Xo'p. Bunga ham xuddi shuna 3 berib ko'ramiz. Lekin mana bu tagi qaranglar, tagida turgan narsa ko'rinib qolyapti. Ha, mana bu mana bunda. Ha, mana bu narsani bor, ichiga kirib turib oppoq qilib qo'yish kerak. Mana shuni
deyli bitti layer tüzeme alakıdı. Layer gibi misal çoğun ok rayını boya var. Az. Tak. Paint backup tool diye neyse var değil mi? Paint backup. Hopmaş. Hop o rayını verim aldım arkası gibi. İyi. Orkası yemez. Ben bir ağa veriş gereği de. Znak dozu. Znak dozu veriş gereği. O. Hasta gibi oktan takıp tek tek portu tutsak. Takıp duruyla. Ye ye ben şuna kalayım. Sağ olsun. Ağzını oktan takıp. Bizde Quick Selection tool'umuz kaysındaydı. Ben bunun içindeydi. Hop. Nice kaleli. Hop. Ana endi. İ. Ha, buldum. Nusra koçurdum. Endi bunu rengini fill bile uzgartır o arama. Foreground color. Ok. İyi. Ha, ben bunu belgile uaptır kılışımız gereydi. Uzur. Hop. Okey. Buldu. Endi. Çetler çıkıp kalı yaptın, sal yine. Tartıp tartıp o iş gereken. Şimdi ikilesini de maklama. İyi. Yine çıkıp kalı yaptın. Şey. Ya yani onu özde kap ketken egen. Ben bu boy elmasından kap ketken egen. Ağzıma bunu özünü de kılamız. Ya ağzı bapleyim ağır yaptım. Majbur qilaman dedi. O'sha tagidan olsin, oltdan turib ketib qo'ysin. Ye, men brush bilan bo'yab yuboraman qo'yaman. Brush ham hardness tushib qolgan ekan. Xo'p, deselect mana. Xo'p, qisqasi amalladik. Endi mana bu ikkalasini merge qilsak bo'ladi endi. Mana merge qildim. Najot ta'lim grafik dizaynerlik kurslariga taklif etadi. Bu kurslarda siz grafik dizaynerlik dasturlari, Photoshop, Illustrator, Lightroom, InDesign, Adobe XD, CorelDRAW va boshqa zarur dasturlarni o'rganib, dizaynerlik kasbini egallab chiqasiz. Ya'ni logo brendlar, internet saytlar, mobil ilovalar, jurnallar, ishlab chiqariladigan mahsulot va boshqa shu kabi dizaynlarni mustaqil ravishda tayyorlash darajasiga ega bo'lasiz. Dizaynerlik kurslari davomida mashhur dizaynerlardan mahorat darslari o'tiladi. O'rganish jarayonlari esa to'liq amaliy tarzda olib boriladi. Kursni tamomlaganingizdan so'ng sizga sertifikat beriladi hamda yuqori maoshli ish taklif etiladi. Bizning manzil Toshkent shahar Olmazor tumani, Kichik Halqa yo'li 19A uy. Mo'ljal Asia Us supermarketi va Chimboy chorrahasi. Telefon 99 828 0011. Xo'p, mana shunaqa narsa bo'ldi. Ctrl S ni bosaman. Yapamam. Mana endi ko'ryapsizlarmi, mana bir xil bo'lib ketdi mana bu taraf. Xo'p, endi bunda ham shunaqa ishkal bo'ladi. Hozir endi buni ham to'g'rilab olish kerak. Xo'sh. Effects ichida mockup blur degan narsa turibdi mana bo'ldi. Xo'p, uch ketdi. Shundan kopya qilib qo'yaylik deysizmi? Kopya qilganimiz ma'qul, eng yaxshi. Xo'p, shunday qilamiz. Vaqt olmaydi shunda. Ikkini mana shu yerda bitta narsa qilaman. Uchta o'zini, ya'ni Ctrl T qilib. Tushunmadim hozir. Nimaga bunaqa qildi? Ha, o'zini nimani Ctrl T qilyapsiz deb turib so'radi mana. Xo'sh. Yo, menimcha hozir ani o'g'ira olmaymiz, chunki bitta fayl emas, yo'qda har xil holatdagi fayllar bu aralashib ketdi-yu, smart object bilan oddiy layerlar aralashib qoldi. Xo'p, ana endi bunda effectsda soyasi berilgan blur berishimiz kerakda. Bitta kopya qildik, buni nomini mockup deb nomladik. Ctrl J effectsga soldik. Effects tepasiga chiqdi.
Hop. Üç. Ben bunu hem filtre götürdüm. Gavşım bulur. Üç. Hop. Keyin nima qildik? Bunu emas, nargisini ichiga o'tdik. Ya o'zi nargin. Ha, bunisi ham, ha, nargini o'zgartirganimga o'zi hammasi bir-biriga bog'liq. Shunga bunisi ham avtomatik o'zi o'zgarib qoldi. Bu ham shu holatda bo'lib qoldi. Bo'ldi, biz kutgan narsa bo'libdi. Faqat salgina yana bitta ishkal narsa, mana bu tepasida chizig'ini ham olib tashlash kerak. Tepasida ham qolib ketgan ekan salgina. Mashina ham olib qo'yamiz. Ctrl S. Bo'ldi. Tak, demek iş tugadi. Xudo xolasa. 2 3. Mən bunu nomini misal üçün mən 2 bilan 3-nü nomini yazıp qoyaman misal üçün Bex nə deyim mən? Back blur mockups az qoydum. Xo'p. Buniki effekt berilgan, hamma narsasi yaxshi. Misol uchun. Change media yazıp koydum. O'zgartirib ko'ramiz. Sahna tiqildim. Endi bitta umumiy tekshiramiz. Bo'ldi, uchalasi ham o'zgaryapti. Endi qo'yish kerak bo'lgan yana bitta narsa qoldi, mayda. U tagiga nimalar yozilgandi o'zi? Social media design deb yozilgandi. Shuni katta harflar bilan yozgan yaxshi. Ya SMM u marketing bo'lib qoladi. Bu SMD, SMD. SMD. Lekin men kanalimda SMD demaganman, bilasizlarmi? Ha, nimaga SMM qilgan? Chunki ani odamlar SMD deb tushunmaydi-da hozir. Shuning uchun ana SMM design dedi-ku, shuning uchun men ham sodda qilib SMM design deb qo'yganman, lekin keyinroq o'zgartiraman, sal keyinroq. Ani birdaniga ham o'zgartirib bo'lmaydi, ani odamlarga sekin tushuntirib o'zgartirish kerak edi uni ham. Ani ularga tarqalish kerak edi, to'g'ri qabul qilinishi uchun. Ani SMD desa nima ekan u SMD deb o'tiradi. Hozir SMD to'g'ri. Ha, mana shu SMD bo'lsa agar, hammami SMD deb turib misol qisqartirib yozsa, o'shanda social media design degan bo'lamiz. Ani SMM bo'lsa social media marketing bo'lib qoladi. Manserat misol. Mana shu yerga serifni qo'yamiz. Manserat semi boldmi misol? Deylik Ctrl A tugmasini bossak to'liq ekranni egallaydi. Bilamiz-a? Keyin mana bu strelkani bosib turib tekislab olyapman. Ko'ryapsizlarmi? Deselect qilib oz mana buni yana sal kattaroq ham qilish kerak ekan. Ctrl T qilamiz. O'lchamini kattaroq beraman sal. Qanaqadir ishlab tashlasalar ham bo'ladi, misol uchun Najot ta'lim bir narsa deb. Mana ikkalasini umumiy bitta gruppa qilib qo'ysa ham bo'ladi, agar xohlasalar ham qaraysizlar buni. Yoki mana ikkalasini tanlab biroz pastga tushiramiz, tepada bo'lib qolib turarsa. Taxminan mana shunaqa.
Buni ham qaraylar-da, rangini hozir mana shu yerda noto'g'ri rang turibdi-da. Oq bo'lsa unaqa zo'r emas. Endi yaxshi, noto'g'ri emas, lekin undan yaxshiroq rang bersa bo'ladi. To'q to'q anu kulrang rang bersa zo'r chiqadi mana shu. O'zini to'q rangini bersa zo'r chiqadi, haqiqatan. Mana misol uchun mana shu o'zining rangini urib olaman, keyin pastroqqa tushiraman mana shuni. Mana taxminan mana shunaqa. Ok. Yana da anuroq qilsak, undan ham yaxshi kontrast kuchayadi. Mana shu chiroyliroq. Nisbatan oqdan ko'ra mana shu yaxshi turadi. Xo'p. Ctrl A. Markazga tekisladik, bo'ldi. Xo'p, keyin xohlaganlaringizni yozib qo'yasizlar pastga. Shunday qilib video dars ikkinchisi ham tugadi. Tushundingiz? Nima qilish kerakligini. O'zi bilgansizlar, prosta. Ja maqtam olganlaring kelmaganda.